Arzonlashishi degani hamma joyda havo tozalagichlar qimmatlashadi degani emas. Joybox bularni tekinga beryapti. Ushbu konkursimizda naq 42 ta savol qo'yilgan. 20 ta Xiaomi 4 kompakt очистители, 7 ta 4 light очистители. 15 ta Xiaomi Smart elektrochoynagi. Ana endi eng muhim savol. Ushbu sovg'alarni qanday qilib qo'lga kiritish mumkin? Sizga mana shunday maxsus chek beriladi va siz ushbu chek orqali konkurs ishtirokchisiga aylanasiz. Xo'p, tushunarli. G'oliblar qachon aniqlanadi? Har seshanba soat 19:00 da YouTube, Instagram, Telegram orqali jonli efirlarda har safar 10 tadan g'olib aniqlab boriladi. Ha, aytgancha Note 15 lineykasi xaridi uchun kafolatlangan bonuslar ham bor. Note 15 xaridi uchun maxsus sumka, Note 15 Pro xaridi uchun maxsus gift box. Redmi Note 15 Pro Plus xaridi uchun mana shunday Redmi Buds 6 quloqchinlari. Juda ham oddiy. O'zingizga yaqin bo'lgan Joybox do'koniga tashrif buyurasiz yoki sayt orqali mana shunday Redmi Note 15 lineykasidan bittasini xarid qilasiz. Shunchaki bitta telefon xarid qilib kafolatlangan bonus hamda 42 ta sovg'alardan bittasiga ega bo'lasiz. Ha, aytgancha, chekni yo'qotib qo'ymang va bizga ijtimoiy tarmoqlar orqali barcha sahifamizga obuna bo'lishni esingizdan chiqarmang.